bizni sanatımızda bir katta maktab yaratgan inson. Katta maktab qanaqaki avvalambor intizom, san'atkorlar intizomini, tarbiyasini biz juda yaxshi o'rganganmiz, juda ko'p birga ijodlashishga, birga sahnalarda chiqishga bizga nasib qilgan. Yana ko'p joylarda qo'shiq aytganlarda men musiqa ham chalganman. Har bir qo'shiqlarni sevamiz. Ijro mahoratlari, ovoz shiralari, ovoz texnikalari va xalqqa juda ham bir kamdarlik bilan e'tiborlari qilgan mehnatlari bizani xotirimizda va hayotda san'at karvonida nimalarnidir o'rganib o'zimizni o'shanaqa tutishga sabab bo'lganlar. Nuriddin aka ruhlari shod bo'lsin. Mana bugun ularni xotirlariga bir bayram hamma eslaydi har doim. Bir daqiqa ham yodimizdan ko'tarilganlari yo'q. Joylari jannatda bo'lsin. Mana farzandlari bugun sahnada hammalari farzandlarni ko'rganda biz ustozni ko'rganday bo'lamiz. Oxirgi kunlarini kuzatish jarayonida ham ishtirok etganmiz biz Nuriddin akani. Hurmatlari juda ham baland. Bundan keyingi yoshlarga ham Nuriddin akam bosib o'tgan yo'llarni biz gapirib berishga harakat qilamiz. Mana shu insonga o'xshasa kamida shu insonga o'xshasa menimcha san'atkorlar ham kam bo'lmaydi. Ruhlari shod bo'lsin, xonadonlariga, farzandlariga dunyodagi eng yaxshi niyatlarni ota niyat qilib, bajara olmagan ishlarini bajarib, xalqi yuziga mehrini qozonib, istarasa xalqi mehriga kirishga tilakdosh bo'lib qolamiz.